Endi кухня larda misol grammli un, sut, zira, O'zini idish ham bor ekan. Idish ham bor. Bu yerda Maxsus idish ham bor o'zini. Grammlar ham 180 kilocha. 180 kilocha o'lchaydi bu. 180 kilodan oramda endi menimcha. Uni adam ham yo'q olmoqchi menimcha. Yine og'am tarazilarni taxlab qo'yibdi biz uchun. Assalomu alaykum. Xormon og'a, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bugun tarazilar narxlari bilan nichiklari bor tanishtirib o'tsak ekan. Bo'ldi. Birinchi chetdan. Birinchi chetdan tanishtirsak, bu tarazimizni hozirgi kunda universal tarazi bu. Bu tarazimiz uyda misol kartoshka, piyoz, любой narsalarni O'lchash uchun. O'lchash uchun. Kilosini aytsak. Так, 50 kilodan o'lchaydi ekan bu tarazimiz. Hop. Keyin Bahosini ham aytib o'tadi. Bahosini aytsak, buni hozir 31 ming. 30 bu go'ychi 35 ming so'm. Endi sariq ili bor 31 ming so'mniki bor. Ikkisi ham bir xil. Ham bir xil narsa. Sifatida ozgina farq etadi. Pulida ham ozgina Ava, farq pulida etadi. shuncha farq etadi. Sifatini yarasha. Keyin bunda yana oltin, kumush, oltinchilar uchun da tarazimiz bor. Gram. Oltinchi nimalar uchun. Ava. Mana bahosini aytsak 120 ming so'm. O'zida yana buni ham neyi bor? Batareyalari bor, qo'shib hamma beradi. narsasi Hop. bor. Ava. Bu tarafdagisi. Keyin bular yana hozirgi kunda endi кухня larda misol grammli un, sut, zira, O'zini idish ham bor ekan. Idish ham bor. Bu yerda yana Maxsus idish ham bor o'zini. grammlar ham yozilgan. Grammli tarazimiz bu. Buni Buni bahasi 70 ming. 70 ming so'm. Kilosi 5 kiloga o'lchaydi. Ha, Shuni 5 kilo. e'tibor etasizlar, ava. Xo'p. Biz bunang. Bu tarazimiz ham shu narsa. Просто bu idishsiz varianti. Buni bahosini kelsak 50 ming. 50 ming so'm ava. Buni ham qaytib kelishib Biz beriladi. hammasini qaytib beradi. Ha, albatta. Xo'p. Bu yaxshiroq xilos o'xshaydi. Bu sal kilosi ham sifat ham yaxshi. Ko'rib tursiz-ku ustini. Bu 90 ming so'm 10 kiloga dum. Ha, 10 kilo. Ana shuning uchun 90 ming so'm bu. Ha, ham sensorlar ham yaxshi Sensorlar ekan. bor, sifatli narsa. Keyin yana shu tarazimizni ulusi bu. Og'asi desam bo'ladi. Buni bahosini kelsak 150 ming so'm. Bu 5 kilolik ham desa qo'lda o'sha удобный roq. Ham taxtacha bir asib qo'yarsiz. Taxtacha degan ekandan bu. Ava. Удобный variant. Yaxshi bor, yaxshi xil ekan. Keyin 150 ming so'm dedik. 150 ming so'm. Endi bunda Keyin bu yoqda Вес odamlar o'lchaydi. uchun endi bu yoqniki. Ha, odam o'lchaydi. Odamlar uchun. Вес da to'g'ri chiqib shisha sinmaydi, xudo xohlasa. 180 kilocha. 180 kilocha o'lchaydi bu. 180 kilodan oramda endi menimcha Uni adam ham yo'q olmoqchi menimcha. Bo'lsa chiqmaydan biladi o'zi. Ha. Shunda 180 ming, 180 kilocha o'lchaydi. Bahosi Bahasi 130 ming. 130 ming so'm. Buni ham batareyasi bor, qo'shib Mana. beriladi. Xo'p. Shu Keyingisi narsamizni boshqacharoq varianti bu. Oynali. Buni baho, oynali. Buni bahasi 130 ming so'm. Bam shu 130 ekan. Ha, bu ham shu 180 180 kilo o'lchaydi. Xo'p. Farqi sifatida. Bu sal крутой roq ekan. Крутой roq, ava, bu крутой roq variant ham, dizayn ham boshqacha. Buni bahasi 100 так 200 ming so'm, kilosi u ham shu 180. Ha. Bu уже Hammasi bundan bir xil baland ekan, bo'lib ketadi. Sifati shunga yarasha. Sifati. Bahosi ava. Sifatini yarasha narsa. Keyin yana shu narsani buning modeli bor. Mana shu. Oynadan bor. Buni ham kilosini ko'rib beramiz. Buni kilosi ham 180 ekan, bahosi ham 130 ekan. Ava. O'zi qolgan shular hammasi 130 ekan, birdaniga bu 200 ming so'm ekan. Ava, bu 200 ming so'm. Bu ayni olsa ham 180 kilo o'lchaydi. 180, 130 ming so'm. 130 ming so'm bahosi. Ava. Bu 150 ming so'm ekan. Shuni ava, bu Bu ham shu 150 ming so'm, bu ham shu kilosi 180 180. kilo o'lchaydi ekan. Bahosini yarasha qisqacha aytganda hammasi Hammasi. tarazilarimiz kelishi arzon. Aytgan baholardan kelishib berasiz. Albatta, Voltus marketidan kelaverasizlar, baholarni olib arzon ketaverasiz. Ko'rganlaringizdan ajoyib tarazilar, yana xo'jalik uchun kerak bo'lgan tarazilarni ko'rsatdik. Bu tarafda yana ko'rishingiz mumkin электронный tarazilarni 200 kilo, 100 kilo, 600 kilocha bo'lgan tarazilar ham bor. Bularni ham bemalol kelib xarid etsangizlar bo'laveradi.